Go'shtsiz taom so'raganmidinglar? Marhamat, o'rganib olinglar. Bitta chiroyli duodan so'ng qattiqqina xamir qilib olamiz. Buning uchun bizga tuxum, tuz, suv va un kerak bo'ladi. Xamirimizni ustini o'rab, biroz tindirib qo'yamiz. Ungacha qozonga yog' solib, sabzavotlarimizni qovurishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib piyoz, ketidan sarimsoq piyoz, pomidor va tomat solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Ozgina shakar so'vorsanglar, tomatni taxir mazasini kesadi. Ziravorlardan ozgina paprika va qora murch ham qo'shib olsanglar bo'ladi. Ketidan sabzini solib, yaxshilab qovuramiz. Undan keyin bulg'or qalampirlari va kartoshkani solib, yana biroz qovuramiz. Yetarlicha qovurilgach, sabzavotlarimizni ko'madigan darajada suv quyib, 1-2 dona lavr bargidan solib, 15-20 daqiqaga o'rta olovda dimlab qo'yamiz. Ungacha xamirimizni yoyib tayyorlab olamiz. Agar xamiringiz katta bo'ladigan bo'lsa, 2ga bo'lib olsangiz ham bo'ladi. Mana xamirimizni yupqa qilib yoyib oldik. Endi unga sariyog' surib, ustidan mayda to'ralgan ukrop va ko'k piyozlarni sepib olamiz. Undan keyin xuddi shunaqa qilib o'rab olasizlar. O'rayotganda zich qilib o'ramanglar, chunki oralari ham pishishi kerak. Endi uni 3-4 sm qalinlikda kesib chiqamiz. Kesilgan xamirlarimizni sabzavotlarimiz ustiga taxlab chiqamiz. Xamir pishganda shishadi, shuning uchun orasini zich qilib taxlab olmanglar. Xamirlarimizni taxlab chiqdik. Endi uni 20-25 daqiqa davomida dimlab pishirib olamiz. Taomimiz pishdi. Endi uni laganga chiroyli qilib suzib, dasturxonga tortamiz. Bu taom kam xarj va juda ham tez tayyor bo'ladi. Oila a'zolaringizga albatta tayyorlab beringlar. Flavisi ichimligi bo'lsa, nafaqat go'shtli, balki go'shtsiz taomlar bilan ham juda ham zo'r chiqishadi. Yoqimli ishtaha.